Ha. Dadasi, telefoningizni ekraniga mani rasmimni qo'yib qo'yibsiz a? Voy dadasi, ko'rib shunaqa xursand bo'ldim. Demak, meni shunchalik yaxshi ko'rib ardoqlarkansiz-a, dadasi. Endichi sizga yanada itoatli bo'laman. Hamma ishlaringizni xo'p bo'ladi deb qilaman. Umuman gap qaytarmayman, dadasi. Конечно, xotin. Sanichi vahshiylarcha sevaman, tushunyapsanmi? Voy yo'q. Xotin, man seni вообще larcha sevaman, tushunyapsanmi? Sen meni borimsan, butun jahonimsan. Sen bilmaydigan yana bitta sabab borda. Mana shuning uchun rasmni qo'yganman. Voy, bundan ham kuchliroq sabab bormi? Albatta, xotin. Bu gaplarni eshitish uchun aniq o'tirib olish kerak. Qani, o'tirchi. Voy, albatta dadasi, o'tiraman. Xo'sh, qanday sabab ekan? Bilasanmi? Erkak kishini boshidan shunaqa ko'p muammolar o'tadi. Bu yoqda kredit, oilani boqish, ko'chadagi muammolar, ishdagi muammolar, ota-onaga qarashish, xullas, dahshatli muammolar ko'pda. Erkak shuning uchun ba'zida siqiladi, ba'zida yig'laydi. Mana shu paytda shunday telefonimni olamanda sani rasmingga qarayman. Voy, shunda biroz yengil tortasizmi? Конечно. Yo'q. Mana shunday muammo turganda, mana muammolar nima bo'pti deb biroz yengil tortaman. Nima? Xotin, sen menga беспощадный motivatsiyasan. Shunda hozir sevgi haqida gaplashyapmizmi? Конечно. Няу. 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 Hayat şaşırtır.